assalomu alaykum hammaga bugun sizlar bilan juda ham yumshoq chiqadigan mini pitsalar tayyorlaymiz oson usulda ko'rsatib beraman idishimizga iliq sut soldim dрожа shakar tuz tuxum solib yaxshilab aralashtiramiz va yog' solamiz uni ham bitta aralashtirib elakdan unni o'tkazamiz va yumshoq xamir qoriimiz kerak qo'lilarda qoradigan bo' ko'proq mushtlaysizlar mana bu yoqqa olib yana ozgina mushlab oyomman mana shunaqa yumshoq bo'ladi va buni tindirishga olib qo'yamiz ustini yopib man qirq minut tindirdim qirq minutdan keyin olib buni zuvalachalarga bo'lib olamiz mana shunaqa qilib bo'lib olasizlar qo'liadahu shunday bo'lsanlar bo'ladi yoki okay, pichoqda va yana ustini yopib o'n minutga tinirishga olib qo'ydim o'n minutdan keyin shunaqa pitsani shaklini berib olasizlar kurujhkada shunaqa botirib oldim bu judayam oson usuli chuqurroq qovuringlar orasini ochib ochib va mayonez bilan ketchupdan sous tayyorlab oldim aralashtirib va ustiga suramiz va rayxon bilan chesnokni maydalab olganman va ustidan uni ham qo'yib e, sous bilan aralashtirdimda va ustiga o'zilar xohlagan narsanglarni qo'yib chiqasizlar manda e, bulg'or qalampiri va sosiskani maydalab to'g'rab solganman va ustiga pishloq va pomidorham solganman va qizib turgan 200 gradusda ровно 20 minutda pishib chiqdi yana qaraysizlar 20-25 besh minut ichida pishib chiqishi kerak mana juda ham yumshoq bo'ladi masalliqlarini yana tagiga yozib qo'yaman hammaga yoqimli ishtaha